Qo'limdagi ushbu tayyor guldasta sovun gullardan yasalgan va ularning yasalishi uchun 2 soatdan 4 soatgacha vaqt ketadi. Buxorolik Nilufar opa 1 oy davomida ushbu hunarni to'liq o'rgandi va bugungi kunda 1 kunda 10 dan ortiq mana shunday gullar uchun buyurtma olmoqda. Sovun gullarni yasashni men birinchi internetdan ko'rib, shu ishni mukammal o'rganaman deb o'zimga bir maqsad qilib qo'ydim. Yomon emas, ayniqsa bayram kunlari klientlar ham ko'p. Buyurtmachilarimni kissasiga masalan qarab 100 mingga taxla bering yoki 80 mingga taxla beringlar. Ishingga qarab taxla beraman ularga. Nogironligi bo'lsa-da hunar o'rganib oyda 5-6 milliongacha daromad ko'rayotgan hunarmandning ayniqsa bayram kunlari qo'li qo'liga tegmaydi. Bejirim sovun gullar o'z egasini xursand qilishi bilan birgalikda Nilufar opaga ham o'zgacha motivatsiya beradi. Ko'pincha Telegramga yozganlar, juda ham chiroyli gul olam yoki singlimga berdim. Ular juda ham xursand bo'lishdi. Men ulardan ham ko'ra xursand bo'laman. Shu insonni men xursand qilib bildim. Chunki aytishadi-yu, beshikdan to qabrgacha ilm izla deydi. To'qishmi yoki boshqami, shu o'zi uchun nimadir olib, bir kishiga muhtoj bo'lmasdan o'zini o'zi ko'rsa bo'ladi-da. Savatlardan atirgul, lola, lavanda, nasarin va mana shunga o'xshash 10 dan ortiq gullar o'rin egallaydi va ular maxsus qoliblarda yasaladi. Qoliblarga solingan sovun gullar qurishi uchun 20 dan 40 daqiqagacha vaqt talab etiladi. Qolgani esa mutaxassisning fantaziyasiga bog'liq. Bir kun oldin yasab, keyin terishni boshlayman. Qarayman, o'zgina joyi masalan yoqmayroq tursa, yana boshqa xil qilishga harakat qilaman. Fantaziya yana ham kuchayaveradi-da menda. Keyin masalan men kimgadir beraman, u uyga yetib qo'yadi, undan qo'yishmasmi yoki biron qarindoshimni ko'radi. Keyin ular ham taxla bering deb telefon qilishadi. Birinchi marta katta gul yasab, onajon mana bu sizga deb berganiga juda ham xursand bo'lib, qizim bilan faxrlanib ketganman. Bitta narsani qilmoqchi bo'ldimi, o'shani albatta qiladi. Ishonganman bunga. Qo'ni-qo'shnilarga, qizlarga o'rgatyapti. Men juda ham xursandman. Nilufar opa bugungi kunda doim nolib yashaydigan va birovdan yordam kutadigan insonlarga munosib o'rnak bo'la oladi. U o'zining aniq kasb-kori, hunari va daromadiga ega. Shu bilan birgalikda mana bu go'zalliklarning muallifiga aylanib bormoqda. Muhibba Alayeva, Abdulla Rajabov, Buxorodan tayyorlandi.